Hay, Joni. Qachondan beri gaplashib yuruvding qiz bilan? Demak, men bilan yashaganimda ham gaplashgansan-da, Joni? Qayerdan topding uni? Uzumini ye, bog'ini so'rama. Sen meni hislarim bilan o'ynashma, Joni. Qachondan, qayerdan topding uni? Jonim, hali men seni yaxshi ko'radi, sevadi deb yurgandim. Sen iflos, senga sen meni tuyg'ularimni, hislarimni hurmat qilmaysan. Men seni hali meni sevadi deb o'ylovdim. Ha, sen Alfons. Dina, san mani yuragimni tilka pora qilding. Men seni o'ldiraman. San menga xiyonat qilding. Men ham xiyonat qilishga haqli edim. Ya qanaqa xiyonat, qanaqa xiyonat? Sen Alfonsni necha marta kechirdim men? Voy! Dina, Dina, Joni. Hali ham kech emas. Hamma narsani qaytarsak bo'ladi. Nima bo'lyapti bu yerda? Voy, iflos. Joni, qarang, menga tegajog'lik qilyapti. Joni, sen shu ishni qildingmi hali?